O'zbek olimlari mahalliy xomashyolardan aholi salomatligini ta'minlashga yo'naltirilgan funksional va organik yodlangan mahsulotlar ishlab chiqarish uchun patent oldi. Bu mahsulotlar O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Yadrofizika Institutida 3 yil davomida tekshiruvdan o'tkazilgan va o'rganishlar natijasiga ko'ra organik yodlangan mahsulotlar sifatida tan olingan. Xo'sh, mazkur mahsulotlar qanday xususiyatga ega? Hozir shu haqda. Ma'lumotlarga ko'ra, yaqin 10-15 yil ichida funksional oziq-ovqat mahsulotlari dunyo oziq-ovqat mahsulotlari ulushining 30%iga hamda an'anaviy dori vositalarining 35-50%iga qisqarishiga olib kelishi taxmin etilmoqda. Xo'sh, funksional oziq-ovqat mahsulotlari o'zi nima va uning salomatlikka qanday ta'siri bor? Nogiron farzandi bor onalarni shu grant loyihasi bilan ishlab, ko'p shu ovqatlanish bilan bog'liq bo'lgan muammolarga duch kelganman. Nahotki bitta element yetishmasligidan inson nogiron tug'ilishi mumkin degan narsa menda tinchlik bermas edi. Demak, nima bo'lishi mumkin bizda funksional oziq-ovqat? Har bitta mintaqani o'rgansangiz, o'zining yo'ldosh ovqati mukammal tashkil topgan. Oqsilan bor, uglevod ham bor, yog' ham bor. Shularni o'rganib chiqib, demak, funksional ovqatimizga dars ketganligini bildim. Va biz yaratgan o'sha funksional non, funksional sutlar bu ilmiy yangilik bo'lib chiqdi-da, biz patentlar ham olishga erishdik. Bugungi kunda dunyoning rivojlangan mamlakatlarida funksional oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish tobora kengayib bormoqda. Respublikamizda ham bu turdagi mahsulotlarni ishlab chiqarish uchun qulay sharoitlar mavjud. Bu kabi mahsulotlar aholi salomatligi va xalq genofondini yaxshilashga xizmat qiladi. Qolaversa, soha rivoji, yangi ish o'rinlarini yaratish milliy brend ostida funksional yodlangan mahsulotlarni nafaqat ichki bozor, balki eksportga chiqarish imkonini beradi. Inson foydali komponentlarni oziq-ovqat tarqala oladi. Surunkasiga yodni kam bo'lishi bu boqoq kasalligiga olib keladi. Demak, yodni kamchiligini biz mana shu hozirgi ishlab chiqqan funksional oziq-ovqatlarni yaratish orqaligini hal qilish mumkin. Bu katta yutuq. O'zbekiston birinchilardan bo'lib bu ishni boshladi. Respublikamizda funksional oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarishni yanada rivojlantirish maqsadida funksional oziq-ovqatlar kombinati va respublika ixtisoslashtirilgan endokrinologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi o'rtasida memorandum imzolandi. 3 yil juda katta ko'lamda ilmiy izlanishlar olib borildi. Bugun ana shu hamkorlikdagi ilmiy izlanishni haqiqiy innovatsion jarayonlari birinchi natijalarimiz juda ijobiy chiqqan. Endi klinik natijalar to'g'risida biz albatta xulosalar qilib, bu xulosalar asosida biz funksional oziq-ovqatlarni butun respublikamizda tatbiq qilishni taklifini kiritamiz. Memorandum asosida klinik tadqiqot ishlarini yana davom ettirish maqsadida har oy kombinat 100 nafar buqoq bilan og'rigan bolalar uchun funksional yodlangan mahsulotlar bilan muntazam ta'minlab boradi. Yadrofizikasi instituti olimlari esa funksional mahsulotlarni iste'mol qilgan bolalardagi o'zgarishlarni yuqori aniqlikka ega bo'lgan usulda tekshirish ishlarini yo'lga qo'yadi.